Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositasi vakillari, hurmatli ijtimoiy tarmoq faollari va bugungi matbuot anjumani ishtirokchilari. Jizzax viloyat hokimi o'rinbosari, turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi boshlig'i Rahmonqulov Sindor Sultonov ishtirokida 2023 yilda Jizzax viloyatida turizm, madaniyat, madaniy meros va ommaviy kommunikatsiya sohasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan bugungi matbuot anjumanini o'tkazamiz. Oldimizga bu yil juda katta reja qo'yganmiz. Rejalarimiz shu 100 ming xorij turistga yetkazishimiz kerak. Biz bundan ham oshirishga rejalashtirib olganmiz. Buning uchun bizda hamma imkoniyatlarimiz bor.